Хайрли тонг, зумрат ва қиммат яна хизматингизда. Бугун ҳам сизларга таништирмоқчи бўлган ёш истеъдодларимиз бор. Кавказ рақслари маромига етказиб ижро этувчи Асса класс гуруҳи бугун бизнинг меҳмонимиз. Менимча улар бизни кутиб қолишди, зумрат. Кеттик. Ассалому алайкум. Келинг, аввал сизлар билан яқиндан танишиб оламиз. Мен зумрат. Мен эса қиммат, сизларчи. Biz esa Asta klass jamoasi. O'zbek raqslari rang-barang va xilma-xil. Lekin sizning tanlovingiz aynan Kavkaz raqslari. Yana ham aniqrog'i lezginka. Xo'sh, bu tanlovingizning sababini kim menga tushuntirib beradi? Ushbu tanlov shunchaki qiziqishdan bo'lgan. Avval biz tayyorlov to'garagida qolgan raqslarni ham o'rganganmiz, lekin aynan yo'nalish qilib biz o'zimizga lezginka raqsini tanladik. Sababi hozirgi kunda ommalashib borayotgan raqs turi bo'lganligi uchun, talab kuchli bo'lganligi uchun aynan shu yo'nalishda hozirda ijod qilmoqdamiz. Lezginka Xorazm lazgisidan kelib chiqqan degan taxminlar bor. Endi savol. Lezginka hamda Xorazm lazgisi. Ularning bir-biri bilan o'zaro farqlari, o'xshashliklari nimalardan iborat? Bu savolni ko'p berishgan, lekin mana ko'zim bilan qaraganda mutlaqo bir-biriga aloqasi yo'q bo'lgan raqs turlari. Lezginka raqsida harakatlar juda ham ko'p, murakkab harakatlarga boy bo'lganligi uchun Xorazm lazgisiga qaraganda ancha farq qiladi, lekin musiqa taraflama bir-biriga o'xshaganligi sababli ko'pincha shu murojaat bilan aytishadi, lazgidan olingan, to'g'ri bilan bunda olib qaraganda. Aynan qaysi harakatlar o'xshash? Asosan musiqada o'xshashlik bo'lishi mumkin, lekin harakatlarda deyarli o'xshashlik sezilmaydi. Agarda u raqsdan xabari bor inson ko'zi bilan qaralganda. Lekin oddiy insonlar uchun balki o'xshashlik tuyulishi mumkin. Nima uchun jamoa nomi Asta Class? Birinchi biz komanda tuzganimizda hali hech kim xoreografiya institutida o'qimagan edik. Shunchaki to'garak bitiruvchilari. Bu nomni bizga namanganlik bir inson taklif qilgan. Assa, ya'ni lezinkada assa azart so'zi bo'lganligi uchun, class deb zo'r ma'nosini berganligi uchun Assa Class deb nom berganlar. Bekmirza Rashidov degan inson, shu inson bergan nom bilan mana xudo xohlasa 3 yildirki o'zimizni sahnada sinab kelyapmiz. Endi qizlarga ham murojaat qilsak, lezginka nima sababdan o'rganyapsiz? O'zim yoqtirganman, ota-onamga aytdim, yoqtirib olib kelishibdi. Rahmat, sizchi? Qattiq harakatlarni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasiz. Qachondan beri shug'ullanasiz lezginka bilan? 2 yil bo'ldi. 2 yil. Hozir necha yoshsiz o'zi? 10 yosh. 10 yosh, demak 8 yoshingizdan shug'ullanasiz. Qoyil. Bu raqsda yosh chegaralanganmi? Bizga ko'p bu savol kelib tushadi. Yosh faqat kichkina yoshdan chegara bor, ya'ni 6 yoshdan qabul qilamiz. U yog'i kimda qiziqish yuqori bo'lsa, bu raqsga bemalol kelib 60-70 yoshgacha o'rganishsa bo'ladi va ushbu yoshdagi shogirdlarimiz ham zallarimizda bor, o'rganib kelishadi. Endi esa navbatni raqsga bersak ham bo'ladi. Biz esa sizlar bilan birgalikda kayfiyatni ko'tarib olamiz. Assa Class esa xizmatingizda. Marhamat.